Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni eng yaqin sahobalaridan biri bo'lgan va jannatiylik bashoratini olgan eng yaqin sahobasini ismi Abdurrahmon ibn Avf. Mana shu Abdurrahmon ibn Avf roziyallohu anhu dunyodan o'tgan paytda ana shu Abdurrahmon ibn Avf qoldirib ketgan boylikni hozirgi paytdagi dollarga hisoblasa 550 milyard dollardan oshib chiqar degan. Ma'lumot uchun sizlarga bir narsani aytib qo'yay. Hozirgi paytda dunyodagi eng boy inson bu Elon Musk hisoblanadi. Elon Muskni hamma boyligini yig'ishtirib chiqsa, aksiyalari va hokazolari bilan 200 milliarddan oshishi mumkin. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan Tohir Jaysonov. Xo'p, azizlarim, mavzuni boshida pullar haqida, boylikni solishtirish haqida, kim eng boyroq bo'lganligi haqida gap ochishdan boshlandi. Nimaga deganda, ko'pchilik insonlar bugungi kunga kelib, xuddiki bir boylikka qaralganda, bir pul haqida gap ketganda, shunaqa bir moddiyat haqida gap ketganda bir jirkanch narsaga qaragan bilan yoki bo'lmasam umuman bir boylik deganda juda ham bir yaxshi bo'lmagan, insonni falokatga olib boradigan narsaga qaraganda ko'z bilan qarashyapti. Nimaga? Nimaga? Chunki boylik haqida, moddiy boylik haqida insonlarning fikrlari to'g'ri bo'lmaganligi uchun ham aynan shunday qarash rivojlanib boryapti va buni oqibatida esa bizni maqsadlarimiz uy joy mashina va hokazoda o'tolmay qolyapti. Va bugun mana shu ixtilofli va ko'pchilikni o'ylantirib kelayotgan, ko'pchilikni qiynab kelayotgan, ko'pchilik nima qilsam to'g'ri bo'ladi, nima qilsam noto'g'ri bo'ladi. Va boy bo'lsam unday bo'lsa-chi, boy bo'lsam bunday bo'lsa-chi degan har xil fikrlardan xoli bo'lgan holda muma olib qaraganda bizni islom dinimiz mana shu boylikka nisbatan qanday qaraydi? Boy insonga nisbatan qanday qaraydi dinimiz? Mana shular haqida suhbatlashamiz inshaalloh. Unday bo'lsa boshladik. Ko'pchilik insonlarning fikri. Ya'ni boy odam deganda mana prosta o'ylab ko'ring. Shunchaki o'yling. Boy inson. Ko'zingizni yumib o'ylab ko'ring. Qanday inson sizni ko'z oldingizda gavdalanadi? Ya'ni ko'pchilik holatlarda boy inson deganda qanaqadir bir xasis, qorni yug'unayib ketgan, odamlarga zulm beradigan, odamlarni qiynaydigan, faqatgina o'zini o'ylaydigan, boshqalar bilan ishi bo'lmaydigan, boshqalarning haqqini yeydigan, boshqalarni mensimaydigan, xuddiki bir Allohni g'azabiga duchor bo'lgan inson gavdalanadi. Nimaga? Nima deb o'ylaysiz? Nimaga boy odam deganda chiroyli bir kelishgan sahobalar, yaxshilik qiluvchi insonlar va mana shu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yonida yurgan, unga joni bilan, moli bilan yaxshilik qilgan sahobalarimiz ko'z oldimizda gavdalanmaydi-yu, nimaga yaxshi emas insonlar gavdalanadi? Nimaga? Chunki ozgina endi o'tmishga qaytadigan bo'lsak, SSR bizni bosib olgandan keyin SSRning maqsadi bizni o'ltirmagan holatda, hech nima qilmagan holatda haligi xuddiki bir qul sifatida foydalanishni boshlagan. Qul sifatida. Ya'ni sen qulsan demaydi ochiq-oydin, lekin sizni qilayotgan ishingiz hammasi qulning ishi.
Agar qachonki qulni ahli kirib qolsa, nimalarnidir anglab qolsa, shtoti ne takligini tushunib qolgan zahoti surgim. Bunga misollar qilib o'sha nima deydi? Abdulla Qodiriy deymizmi? Va hokazo va hokazo bir nechta ana shu o'sha paytda kallasi ishlab ketgan shoirlarimizni misol qilib keltirishimiz mumkin. Ya'ni o'zi she'r orqali nimalar qilish mumkinligini, o'zi mana shu tutga yo'l o'zi noto'g'riligini aytib ketyapti, o'zi uni xalqni ko'zini ochib qo'ymasin deyapti-da. Nima qilyapti? Surgim qilib, otoga hukm qilib va hokazo va hokazo. Ya'ni xalq dushmani desa, ha, xalq dushmani ekan deb turib, biz ham ularga ergashib, ular bilan yomonlaveramiz. Ana undan keyin bir qancha vaqtdan keyin u odamlar o'lib, chiri bo'lgandan keyin yana boshqatdan ko'tarilib, yo u odamlar o'zi manaqa edi ekan, yaxshi odam edi ekan desa, haqiqatda yaxshi odam edi ekan, vo deb hamma yoq ishonib ketaveramiz. Ya'ni xuddiki manqurt bo'lishimizni xohlagan va shu bilan birga bizni ong ostimizga psixologik ta'sir o'tkazgan. Ya'ni boy bo'lishni xohlamaslik. Ya'ni boy inson qanday inson? Boy inson bu erkin inson. Biroqga bo'ysunmaydigan, xohlagan ishini xohlagan paytda qila oladigan inson. Ya'ni mana shu erkin bo'lib qolmasligimiz uchun, ularni qulligidan chiqib ketmasligimiz uchun ham aynan bizni mana shunaqa bizni yoshligimizdan, o'sha ota-bobolarimiz davridan boshlab aynan mana shu boylik degan tushunchani noto'g'risiga o'girib bergan. Juda katta psixologik ta'sirlar ko'rsatgan. Masalan, hasis boy haqida ertaklar, ochko'z boy haqida ertaklar, kitoblar, hikoyalar, multfilmlar. Xullas, bizi hayotimizda nimaki bo'ladigan bo'lsa, har tarafdan nima qilyapti? Boy bo'lishga nisbatan nafratimizni qo'zg'ayapti. Vaholanki men boy bo'lmayman, men boy bo'lishni xohlamayman, men shunaqa oddiy hayotda yashashni xohlayman degan inson ham palibomni kimnidir qo'lida ishlab pul topadi. Qonini tikib qo'yish iloji yo'q. Mana shu kinolarni ko'rib, multfilmlarni ko'rib, hikoyalarni eshitib, aynan boy inson deganda yaxshimas inson gavdalanadigan darajada bizni ong ostimizga singib ketgan. O'zingiz o'ylab ko'ring. Hali boy insonlarning foydalari haqida yana gaplashamiz, xudo xolasa. Endi mayli tushunarli bo'ldi menimcha. Ya'ni bu qatdan keldi. Biz nima uchun boylar haqida noto'g'ri fikrlaymiz? Bularni hammasi tushunarli. Endi dinimizda boylikka nisbatan munosabat qanday? Kelinglar, payg'ambarlar tarixidan boshlaydigan bo'lsak. Yer yuzida eng boy ham inson ham payg'ambar bo'lgan Sulaymon alayhissalomni boyligi haqida o'ylab ko'rganmisiz? Siz o'ylab ko'rganmisiz? Yo'q, men darhol. Eshitib-ku. Sulaymon alayhissalomning boyligi bu aql bovar qilmaydigan boylik. Birinchidan. Alloh taolo tabiat qonunlarini bo'ysundirib qo'ygan. Ya'ni qayerga yomg'ir yog' desa yog'adi. Mana yerda yomg'ir yoq, shamollarni bo'ysundirib qo'ygan, shamollarni. Mano tomonga es deydigan bo'lsa esadi. Bu bir. Ya'ni polnosti. Jinlarni bo'ysundirib qo'ygan. Jinlarni. Shunaqa bir jinlar xizmatida bo'lgan. Qaysidir jin toifasi ovqatini qiladi. Bitta Sulaymon alayhissalom emas, Sulaymon alayhissalomni qavmiga polnosti. Qaysidir bir jinlar toifasi dengizga sho'ng'ib, dengizni tubiga tushib, dengizni tubidagi olmos duri gavharlarni olib chiqadi. Va butun yer yuzidagi hayvonlarni tilini tushunadigan qilib qo'ygan. Xoh u chumoli bo'lsin, xoh u chumchuq bo'lsin, xoh u mol, qo'y, it va hokazo. Va misdan bo'lgan buloq deygan. Misdan bo'lgan buloq.
Yani su buloqni bilamiz ha? Yani buloq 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 otilib chiqadi suv. Xuddi shu kabi mis otilib chiqadigan buloq bergan Alloh taolo. Ham podsho bo'lgan, ham qozi bo'lgan. Sulaymon alayhissalomni xizmatida shunday bir ilmlar, shunday bir ilmli insonlar bor ediki, buni aql bovar qilmaydigan ilm egalari bo'lgan. İlim egalari bo'lgan. Misol qilib aytadigan bo'lsak, Sulaymon alayhissalomni oldiga o'sha quyoshga sig'inadigan Bilqis kelayotganda Sulaymon alayhissalom o'shanga o'zini haddini bildirmoqchi bo'lganmi Bilqisga yoki bo'lmasam o'zini qudratini ko'rsatmoqchi bo'lganmi? Aytgan 3000 kilometr masofadan kelayotgan bo'lganda o'sha Bilqisni taxtini mana shu yerga kim olib kelib qo'yadi degan. 3000 kilometrdan. Deganda bitta jin chiqqan. Ifrit degan jin. Men deydi, mana shu taxtni mana shu hozirgi majlisdan boshlab keyingi majlisgacha taxminan 6-8 soat vaqtini aytgan. Yo, bu kam vaqt. Tasavvur qilyapsizmi? 3000 km samolyot qanchada yurishi mumkin? Samolyot. Lekin jin aytayapti, 6-8 soat tap kelib qo'yaman deb. Shundan keyin bir ilm egasi chiqqan ekan. U shu darajada shunaqa bir kuchli ilm egasi bo'lgan ekanki, Alloh taoloning shunaqa bir go'zal ismlarini bilardi ekan, o'sha ismlarini aytib, agar nimanidir so'rasa, Alloh o'sha so'raganini beradigan darajada shunaqa bir sirli narsalarni bilardi ekan. O'sha odam aytibdi, Sulaymon alayhissalomga, "Mayoqqa qarang" debdi. "Bu yoqqa qarab turib, mana shunday qilib, yana o'sha taxt turadigan joyga qaraguncha Sulaymon alayhissalom 3000 kilometrdan taxt uji kelib bo'lgan ekan." Xuddi bu degani, mana sizlarga yana ham nima deydi? Soddaroq qilib aytganda, Telegramdan xabar jo'natsangiz, qancha vaqt ketadi? Yozasiz, pik, bo'ldi. Xuddi shu kabi taxt. Nimaga buni aytayapman? Sulaymon alayhissalomdagi boyliklarni, mana shu berilgan narsalarni bir donasi ko'p emas. Mis buloq deymizmi? Yoki bo'lmasam jinlarni bo'ysundirish deymiz. Mana shularni bir donasi hozirgi hayotimizda bizda bo'lganda mana shu bitta narsani o'zi milliarderdan ham trillioner qilgan bo'lardi kerak bo'lsa. To'g'rimi? Sulaymon alayhissalom nima qilgan? Sulaymon alayhissalom aynan nima deydi? U boyliklarga uchib Allohni unutib qo'yganmi? Yo'q. Sulaymon alayhissalom boylikni qo'lida saqlagan odam. Qalbida emas. Agar boylik yaxshi emas narsa bo'lganda, boylik sizlar o'ylagan narsa bo'lganda, Alloh taolo Sulaymon alayhissalomga buncha narsani bermardi. Mana bu bitta misol. Mana bu bitta misol. Ya'ni endi payg'ambarimiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadi. Alloh taoloning nazdida deydi. Kambag'al musulmon insondan boy musulmon albatta yaxshi. Vaholanki ikkalasining ham hikmati bor. Boy yoki kambag'al bo'lganini. Endi kuchsiz mu'mindan kuchli mu'min albatta afzalroq deydi Alloh taoloning nazdida. Albatta buni ham bir hikmati bor deydi. Nimaga? Nimaga? Agar musulmon inson boy bo'ladigan bo'lsa, sahovatli boy bo'ladigan bo'lsa, boy bo'lganda ham nima bo'ladi? Nima bo'ladi? O'sha xohlagan insoniga yaxshilik qila oladi. O'zini mahallasiga qanaqadir foydasi tega oladi. Masjidlarni qurib bera oladi. Nimani xohlasa, nimani qilgisi kelsa, o'shani qilib bera oladi. Ya'ni bu degani xuddiki mana shu puli bilan Alloh taoloning roziligini olish orqali jannatni sotib olishi mumkin. O'sha pulini Alloh taolo rozi bo'lgan joylarga sarflaydi. Endi kuchli inson ana shu kuchini kuchsizlarni himoya qilgani sarflaydi. Bunda ham Alloh taoloning roziligini olishi mumkin. Qani bu yerda boylik yaxshi emas degan narsa?
Abdurrahman ibn Avf roziyallohu anhu qanchalik nima deydi? Boylik haqida gaplashdik. Qanchalik ehson qilganini hech bir o'ylab ko'rganmisiz? Hech bir o'ylab ko'rganmisiz? Ana shu rivoyatlarda keladi. Abdurrahman ibn Avf roziyallohu anhu o'zini hali ishchilari bilan yursa qaysi bir Abdurrahman ibn Avf roziyallohu anhu qaysi bir uni ishchiligini farqla bo'lmas ekan qara firdavs. Hammasi bir xil kiyimda. Ya'ni shu darajada o'zini ishchilarini ham shu darajada bunday qilib obro'li qilib ko'tarib yurgan ekan. Va yana bir kuni o'sha Madinada juda ham bir qiychu baqir chaqir to'polon bo'lib ketibdi. "A nima bo'ldi?" deb so'rabdi Oyisha onamiz roziyallohu anha. Anhu. So'rasa ana shu Abdurrahmonni karvoni keldi. Endi taxsar qilasiz, bitta karvon kelyapti, butun bitta Madinani qiychuq qoryapti. Bu degani juda katta karvon degani. Juda katta bizning tilimiz bilan aytganda konteyner degani. Shunda Oyisha onamiz aytgan ekan, "Ha, o'sha nima deydi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytuvdi, Abdurrahmon jannatga o'malab kiradi. Sababi boyligi ko'pligi." degan ekanda, mana shu xabar Abdurrahmon ibn Avf roziyallohu anhu ga yetib borgan zahoti shunaqa deganmi deb Oyisha onamiz oldiga tasdiqlagani borgan. "Ha" deganda, ana shu karvondagi hamma mollarni, hamma nima bo'lsa o'shani hammasini butun Madinaga ehson qilib yuborgan ekan. Ya'ni jannatga inshaalloh yurib kiraman deb. Ha, boylikni javobi og'ir deyishadi. Har bitta topilgan summani javobini berasan va hokazo deyishadi. Endi buni javobini berishdan qochib, boylikda yuzi yurish yaxshi narsami? Bu mas'uliyatni bo'yniga olmaslik emasmi? Ha, siz boy bo'lmasligingiz mumkin, lekin Alloh sizga u dunyoda so'raydi sizdan. Qani men berga imkoniyatlari nima qilding? Men berga vaqtlari nima qilding? Javob ber deydi. Unga nima deysiz? Boylar haqida tushunchasini o'zgartirmagan odam hech qachon boy bo'lishi mumkin emas. Chunki onyosta aytadi. Agar sen boy bo'lsang, sen o'zing o'ylagandek mana shunaqa yomon insonga aylanib qolishi mumkin. Shuni xohlaysanmi? Yo'q albatta. Bo'lmasam boy bo'lmaysan. Siz har qancha harakat qilmang, manovi onyostingizni ana shu programmalardan tozalamaguningizcha hech qachon boy bo'la olmaysiz. Birinchi o'rinda biz mana shu bizni onyostimizda o'rnashib qolgan e'tiqodlar bilan ishlashimiz kerak. E'tiqodlarni ko'rib chiqishimiz kerak. Kambag'al odam deydi Robert Kiyosaki. Bu o'zini o'ylagan odam deydi. Boy odam hammani o'ylaydi deydi. Boy odam oldiga maqsad qo'yadi. Men falon ishlarni qilaman, u qilaman, bu qilaman deb millatiga, xalqqa foydasi tegadigan ishlarni qiladi. Hech nima qilmay o'tirgan odam nima qiladi? O'zidan boshqa hech nimani o'ylamaydi. Boy bo'lishga harakat qilsangiz boy bo'lishingiz mumkin, lekin imkondan foydalanmayapsiz. Nima qilasiz? Ertaga onangiz betob bo'lishi mumkin. Nima doktorga borib men yaxshi odamman. Meni qalbim toza. Lekin xolos pulim yo'q deb o'zingiz xohlaysiz, nima deysiz? Ota-onangiz sizni shuncha yuvintirdi, o'stirdi, kiydirdi, ulg'aytirdi. Bitta hajga olib bora olmaysiz. Qanday o'g'ilsiz? Mana shu mahalla sizni tarbiyaladi. O'zingiz yashab turgan joy, o'sha yerni nonini yediz, suvini ichdiz. Dunyoga kelib ana shu o'zingiz yashab turgan joyga foydasi tegmasa, qanday o'tib ketasiz bu dunyodan? Mana shu O'zbekistonda tug'ilib katta bo'ldik, maktabda o'qidik, yaxshidir, yomondir, bilim oldik. Bu dunyoga kelib, na yurtimizga, na ota-onamizga, na mahallamizga, na shahrimizga, na tumanimizga foydamiz tegmasdan o'tib ketsak, shu yaxshimi? Ha deganda nima deydi odamlar? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam faqirlikni tanlagan. Men ham faqir bo'laman. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni eng zo'r tuyalari bor edi.
normalde tüyelerde yürerdi. Yani tüye degani Lamborghini mana hazır gözümüzü mana tilimiz bile etkendi. En zor markablar. Kani bizde şu narsa bor mu? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özü de barıdı. Oşanı tarkattı. Özüge kigen boyliklerini tarkatı yaptı. Savaplikki tarkatı yaptı. Siz ne akıllı yapsınız? Eğer boy bop durup tarkatsız hop hop. Lekin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem fakirliğini tellegen mine fakirliğini telleyemen. Bu hakiki masuliyetini özüden koçuşunu özümez mi? Ne akıllısınız özüze aldı? Hop boylikni cevap geldiği hakkında hop kalkıcı oynamasın. Hop boylikni cevap geldiği yokmaz diye mahcumaz mı? Bor. Bor. Boylikni cevap geldiği bor. Her bir sarflagan summez geçe cevap verasız. Tiyin tiyini geçe kimge, nimege, nime üçün sarfladiz. Maksat kılın, arzu kılın, men boy bulamam. İnşallah men beredigen zakatını özü 1 milyon dolar buladı deyin. Zakatını özü ihsanmaz. Ne demek şu dakika katta maksat koymuyorsunuz? Bizikiler bahana izleşke hani ki ne deydi? Sevdi de bahana izleşne. Ne madır kılanmasa, ne madır okşamasa, ne madır sebep kıl asalla çıkıp gitmedi. Maksat bahana izleyip sizi o şey eski hayatı izle devam ettiriş mi? Yok ki maksat kankeret biten arsaya erişip muvaffakiyetli insan buluş mu? O'sha sahabalar deymizmi, o'sha boy insonlar deymizmi, qanaqadir ishlarni qilib qo'yganki biz haligacha ularni eslab yuribmiz. Siz o'lganingizdan keyin ortingizdan yaxshi nom qolishni xohlaysizmi? Hech nima qilmasangiz, faqirlikni tanlab men faqir bo'laman, qonnim to'ysa bo'ldi, och qonnim tinch quloğim deb turib. Oddiy mashinadan boshqa narsani ko'rmasiz, ikki xonali uydan boshqa uyni ko'rmasdan o'tib ketsangiz. Da, agar bu Alloh taolaning taqdiri bo'lsa, xo'p. Lekin siz harakat qilsangiz, erishishingiz mumkin bo'lgan paytda nima qilasiz? Faqirlikni tanlab. Boy bo'lib ko'rmaganda bular bilmaydi-da ko'pchilik. Boylikning mazasini bilmaydi, to'g'risi. Ha. To'ppa-to'g'ri. Taqdir Allohniki. Tanlov bandaniki. Ya'ni sizni tanlovingizga qarab turib taqdirni beradi Xudoim. Ha, yana bitta narsani aytib o'tay. Bizi mazhabimiz Imom Azam rahmatulloh alayh qanchalik boy bo'lganini o'ylab ko'rganmisiz? Bilasizmi? Vobshe ularning hayoti bilan qiziqib ko'rganmisiz? Mana shu uchun boylikdan qochayotgan odamlar mana shunaqa buyuk bizi nima deydi? Dindoshlarimiz haqida, bobokalonlarimiz haqida ona qilib ko'rmaydi, fikrlab ko'rmaydi. Ularning hayotini ko'rib ham chiqmaydi, eshitib ham ona qilmaydi. Imom Azam rahmatulloh alayhi shu darajada boy bo'lgan ekanki, o'sha paytda 2 ta uy bo'lgan ekan. Bir necha uy qancha misol uchun 1000 yil bo'lgan bo'lsa masalan. O'sha paytda 2 tajli uy bo'lgan ekan. Shunda endi manovi kiyadigan choponlar o'zimizni tilimiz bilan aytganda 2-3 ming dollarlik chopon bo'lgan ekan. Shunda o'sha anaqa odamlar aytgan ekanda, "Ey imom, ha siz shunchalar ana bo'lsangiz, mazhab boshchisi bo'lsangiz, bu 2 tajli uylarni qurishingiz, buna qilib bana qilishingiz bu haliga kak nima deydi? Dunyodan haliga nima deydi? Dunyoga berilish emasmi?" deb ma'lumot qilishgan ekanda Imom Azam rahmatullohi alayhi aytgan ekan, "Men debdi 2 tajli uyni qurishimdan maqsad deyapti. O'sha qaysidir bir uzoq joydan qaysidir bir odam kelib qolsa, qiynalib qolsa, o'sha uylar qatorida 2 tajli uyni ko'rsa, demak mana shu inson boy ekan. Mana shu insonning oldiga qo'rqmasdan yordam so'rab kirsam bo'lar ekan deb turib, eshigimni taqillatish uchun 2 taj uyni qurdim degan ekan. Falonchida o'zib ketish uchun pokinchini tomidan bunday qilib o'tkazib qo'ydim, bunday o'tkazdim. Falonchi yaxshiroq hurmat qilsin deish uchun emas. Aynan insonlar yordam so'ray olsin deb. Ya'ni boy bo'linglar, boy bo'linglar. Boy bo'lmanglar emas, boy bo'linglar. Boylikni ammo qalbingizda saqlamanglar. Qachonki sizlar boylikni qalbingizda saqlagan paytingiz, siz uje adoy tamom bo'ldingiz, Allohni ham unutdingiz, hamma yo'ni unutib boylikka qul bo'lasiz. O'sha pullaringizga qul bo'lasiz.
boylikni qo'linglarda saqlanglar degan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Qo'linglarda, qalbingizda emas. Bu nima degani? Bankrot bo'ldingiz, yo tovarish kuyib ketdi, do'koningiz yonib ketdi, kimdir otib ketdi. 10 ming dollar pulingiz ketdi, yo 50 ming dollar ketdi. Nima? Boylikni qalbida saqlagan odam insult, infarkt, saqir va hokazo va hokazo turli xil sog'lomsizliklarni qarshi olishni boshlaydi. Qalbida saqlagan odam. Endi qo'lida saqlagan odamchi? Mayli, Alloh berdi, yana o'zi oldi. Harakat qilaveraylik, Alloh o'zi yana beradi. Deydi, bo'ldi, xotirjam. Xuddi shunday bo'linglar. Xo'p, boylikni foydalari haqida gaplashaylik. Boylikni foydalari. Boy bo'lsangiz, xohlagan insoningizga yaxshilik qilishingiz mumkin. Qancha qiynalgan oilalar bor, uysiz yurgan oilalar bor. Lekin iffatini saqlab, birovga muhtojligini bildirmayapti. Lekin ana shu insonlarga yordam qilishni o'ylamaysizmi? Qish kelyapti, sovuq qahraton. Odamlarni yoqqani ko'miri yo'q. Gaz haqida gapirmayapman, ko'miri yo'q. O'sha yozda bir nima qilib eplab, tappa-mappa qilib to'plab olgan o'shani yoqib, qishdan chiqyapti. Pechkani gur yoqadi. Zo'rg'a uyini ilitib, ko'rpani tayyor uxlab oladi. Mana shunaqa insonlarga tasavvur qiling, shunaqa ko'mirdan qiynalgan insonlarga ko'mina bering. Ko'mir aberishni, o'shalarni qishdan eson omon chiqishini, o'shalarga moddiy yordam ko'rsatib, Allohning roziligini olishni o'ylamaysizmi? Qanchadan qancha insonlar kiyimsiz, bolalar kiyimsiz. Bitta kiyimni yillab kiyadi. Ana sapogidan teshilib suv kiradigan darajada. Lekin oberay desa ota-onasini puli yo'q. Ana shu kiyimga muhtoj insonlarni kiyintirishni o'ylamaysizmi? Yo'llarimiz, mahallalarimiz, ko'p joylarda yamalar va hokazo va hokazo. Mashina haydayotganda yamaga tushyapsiz, so'kinib o'tyapsiz. Kimlarnidir yomonlab o'tyapsiz. Mana shuni o'rniga o'sha savob ishini o'zingiz qilishni, mana shu kerak bo'lsa yo'llarni asfalt qilishni, o'zingizni cho'ntagingizdan bu sadaqatin joriy o'lganingizdan keyin ham boraveradi. O'zingizni cho'ntagingizdan shunday qilib o'lganingizdan keyin ham borishi mumkin bo'lgan shunaqa bir sadaqatin joriyalarni tashkil qilishni xohlamaysizmi? Ilm o'rganib, ularni insonlarga tarqatib, insonlarni ongini ochib, dunyo qarashini kengaytirib, mana shu insonlarni ham siz kabi boy bo'lishni xohlamaysizmi? Nima deb o'ylaysiz? Kambag'al inson. Bu xuddiki bu xudbin inson kambag'al bo'lishini tanlayman, mana shu menga yaxshi degan inson. Chunki boshqalarni o'ylamayapti, hattoki ota-onasini ham o'ylamayapti. Boy bir inson ko'pchilikni o'ylayapti. Ko'pchilikka xizmat ko'rsatishni o'ylayapti. Ko'pchilikka yaxshilik qilishni o'ylayapti. Eliga, yurtiga, vataniga foydasi tegishni o'ylayapti. Ana shuning uchun ham Alloh taolo u insonni ilmini ziyoda qilyapti. Pullariga baraka beryapti. Yo'llarini ochiq qilyapti. Kutilmagan joydan rizqlantiryapti. Kambag'al inson nard o'ynab o'tirganda, kambag'al inson kart o'ynab o'tirganda, kambag'al inson uxlayotganda, kambag'al inson PUBG o'ynayotganda, kambag'al inson kino ko'rayotganda, kambag'al inson kerak bo'lmagan suhbatlarda, majlislarda o'tirgan bir paytda boy inson yoki boy bo'lishni xohlayotgan inson ilm olish bilan, o'z ustida ishlash bilan, kompaniya qurish bilan kelajakda buyuk maqsadlarga erish bilan ovora bo'lyapti. Ertaga u inson boy bo'ladigan bo'lsa, bu manaqa boy, bu xasis boy deyishga haqqimiz yo'q.
Allah görüp durup da her bir insanlı hareketi ge, o hayalları ge, fikri ge ve niyeti ge yaraşa biri yaptı. Nemege biz balik niyaman görüşümüz gerek. Oylap göreyim. Oylap göreyim. Meye aytıp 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 kola uğraman. Ve halen ki her bir ayet etken narsamı, ben özümü hayatımda kollap gelemem. Bir o gün bana onu kıl dedim mi? Özüm kımasam başına kıma demeyim ben. Özüm kımasam bana şuna kıl demeyim ben. Oşan çün, boylik hakkıda kandı fikirliysiz? Bu öz izde. Lekin, İslam hiç kaçan boylikke karşımaz. Çünkü boy buladıken busa, boy sahih insanlar köp buladigan bo'lsa, fakirler kam bo'ladi. Fakirler kam bo'ladigan bo'lsa, o'g'irlik va hokazo tarbiya buzilishlik va hokazo va hokazolar ham yo'q, kamayishni boshlaydi va oqibatda jamiyat tuzaladi. Tashqi muhitni o'zgartiraman deb avora bo'lmang. Uni buni so'kishni ham kerak yo'q. Qaysidir kamchilikni o'zingiz to'ldiring. Germaniya, Amerikalarda mana qaykanda har bir inson millatdagi, yurtidagi qaysidir bir katta bir problemani shunda olar ekanda mana shuni men tuzataman, mana shuni men to'g'rilayman deydi ekan har bir inson. Ha bizda-chi? Falonchilar qayoqqa qarayapti? Pokinchilar qayoqqa qarayapti? O'zingiz qayoqqa qarayapsiz? Siz o'zingizga qarang. Falonchilarga emas. Albatta bugungi gaplarim shu edi. Gapirsam gap kelaveradi, xullas qisqa qilib yarım soatdan oshiq video qilib qo'yibmiz. Nima deyman? Agar ushbu video yoqqan bo'lsa, albatta like tugmasini bossing. Boylik haqida sizning fikringiz qanaqa vobshe-da? Uni ana shularni kommentariyaga yozib qoldiring va bizni birinchi marta ko'rib turgan bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosib, qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying. Sizlar bilan The Secret, aytgancha bu videoni anovi o'sha boylikni yomon ko'radiganlarga, nafratlanadiganlarga, boylarni yomon ko'radiganlarga, men faqirlikni tanlayman, payg'ambarimiz ham faqir bo'lgan va hokazo deb har xil bir bahonalar bilan o'zini harakat qilmaslikka olib borayotgan yaqinlaringizga, do'stlaringizga yuboring. Sizlar bilan The Secret Inson Evolution Akademiyasi asoschisi va rahbari, shaxsiy rivojlanish bo'yicha coach trener, ong osti bilan ishlash bo'yicha ekspert, professional parapsixolog, ezoterik va teta healing bo'yicha mutaxassis Tohir Jaysonov bo'ldi. Ha, aytgandek, mana shunaqa boylar haqida e'tiqodlaringiz juda ham bir yaxshi emas bo'lsa, buni bitta raskopka orqali olib tashlasa bo'ladi. Buni inobatga oling. Yana bitta gap. Siz oldin boy bo'lib yashab ko'ring. Boylik hayotini ko'ring, moliyaviy erkinlikni ko'ring, mazasini. Boylik yoqmadimi? Sekin kambag'al bo'lib olasiz. Kambag'al bo'lishda oson narsa yo'q. Salomat bo'ling.